مرتی گیت نی کوکسی ده سرسان برگینه تلر دوست و سیوگی ایچی ده قالگن الاولی یوره سویب سلو دلبرن آشکار ایتیب خسلره کنگیل قبرگه برن سالگن الاولی یوره الاولی یوره الاولی یوره یوره الاولی یوره Olovli yürek Olovli yürek Olovli yürek Men bugün qanaqib uxlayman Ali Qanaqib menga qara buni yo'li oson-ku Qanaqib. Uni kirdi chiqdi raqamlarini qo'ng'iroqlarni tekshirib chiqamiz. Faqat raqamni tekshirish uchun egasining roziligi kerak. Ali. Uni raqamni o'zim olib berganman-ku. O'zing olib berganmisan? Ha? Seni nomingdami? Hadi. Yana kimning nomida bo'ladi? Sen borib bemalol uxlasang bo'lar ekan. Ertaga turib Ertalab borib raqamni aniqlashtiramiz. Sevinch menga qanaqib xiyonat qilyapti tushunmayapman. Men buni qanaqib hazm qilaman. O'zingni bos Timur. Hali hech narsani bilmaymiz. Balki hech kim yo'qdir. Bilmaysan-ku. Sen nima qilding? Hech narsa. Hech qanaqangi o'zgarish yo'q. O menga qara. O'zi uni ko'nglini so'radingmi? Hali uni ko'nglini ham so'rashga ulgurmasdan unga jahl qilib yursanmi? Kimga qilyapsan? Xos. Aleyküm salam. Ukam yaxshimisan? Ertaga tushlikka chiroyli surpriz tayyorlamoqchiman. Shunga stol yasatgan. Kim? Ha, surpriz bo'ladi. Ertaroq boramiz. Yaxshi. Kimga qilding hozir? Seni qizingga surpriz tayyorlaymiz. Alineğe tushunmaysan. Hozirgi qizlarga e'tibor, romantika kerak. Shunchaki oyimni sovchilikka yuboraman deyish bo'lmaydi. Romantika kerak, Ali, romantika. O'ylama. Hammasi zo'r bo'ladi. O'zim senga yordam beraman. Bu narsayı. Thank you.
Vaaleyküm assalom. Labbi. Kelyapsanmi? Ha, bo'ldi. Hozir 5 daqiqada yoningizda bo'laman. Xo'p. Sevinch, gaplashib olmasak bo'lmaydi. Qoching yo'limdan. Meni siz bilan gaplashadigan gapim yo'q. Sevinch, gaplashib olishimiz kerak. Sen bilan gaplashib olmasak hech qayerga ketmayman. Tinchgina mashinaga chiq. Suhbatlashib, ishxonangga tashab qo'yaman. Men sizga gapiraman. Sevinch, sabrimni sinama. Bilasan. Baribir sensiz hech qayerga ketmayman. O'tir. O'tir. Sevinch, men bir narsaga tushunmayapman. Nahotki sevgimiz bir nafasda so'ngan bo'lsa. Birga tushlik qilamizmi debman. Ish qilib surpriz haqida sezib qolish kerak emas. Va nihoyat uyg'ondingmi? Senga bir iltimosim bor edi. Bemalol gapirur. Bugun oyimni bir joyga olib borib kelasanmi? Mayli, qayerga? Qisqasi sovchilikka borish kerak. Yo'q, ha? Sen ham uylanasanmi? Boshlama. Senga hozir manzilni tashab qo'yaman. Yaxshi. Mayli, rahmat og'ayni. Ha. Ha, bolam. Tayyor bo'lib tursiz, doston kelib sizlarni olib ketadi. Xo'p, bolam, xo'p. Ammam keldilarmi? Ha, voy, amming yo'lda kelyapti. Voy, bolajonim. Ammenga ham shunaqa xursand bo'lib ketdi. Iloyo umringdan baraka topkin, bolam. Meni ham ertalabdan kayfiyatimni ko'tarib juda ham xursand qilding. O'zim o'rgilay. Xo'p, voyjon, rahmat. Mayli, bolajon. Xo'p, xo'p. Timur mu? Kutar mı? O senin bas sevinç. Dinçli mi? İltimos, yo'lga qarang, keyin gaplashasiz. Xavotir olma. Seni sog'aman, olib boraman. Ha, aytgancha. Shu do'stim bilan seni tanishtirmadim. Doim nimadir bo'lib o'xshamay qoladi. Iltimos, ko'tarmang. Ali, yaxshimisan? Qayerga ketyapsan? Ishga desa ham bo'ladi. Yonimdan ko'rmasdan o'tib ketding. Yo'g'i? Ha? Kechir do'stim. Yoningdagi Sevinchmi? Ha, Sevinch. Afsus. Ko'rganimda sizlarni biratola tanishtirardim. Yoki ortimga qaytib. Yo'q, bo'ldi. Mayli, shart emas. O'zing u yerda nima qilib turganding? Men ham Sevinch olgani keluvdim. Shoshma. Seni Sevinchingga ham shu yerda yashaydim. Ha? O'ng tomondagi mahallada. Bo'la qoling, haydang tezroq. Mayli, Ali. Keyinroq gaplashamiz. Yaxshi. Xo'p.
juda asabiy bo'lib qopsanmi, Sevinch? Asabiy? O'zimni biror narsa qilib qo'ymaganimga rahmat deng. Kechir, Asalim. Men sizga asaliz emasman. Iltimos, chetroqda qayrilib to'xtatib keting. Sevinç dedim. Tohta Sevinç. Hali gapim tugagani yo'q. Men bir narsani hazm qila olmayapman. Nima? Meni sevmay qo'yding. Menga hozir hammasini tushuntirasan. Nima? Bitta begona ayolning gapiga ishonib, mendan voz kechib ketyapsanmi? Qanaqa odamsiz? Siz hali ham o'sha ayolni yolg'onchi demoqchimisiz? Men seni sevaman, Sevinç. Nimaga umrimda ko'rmagan odammi deb? Nega meni azob chekishim kerak? Nimaga yemagan somsamga pul to'lashim kerak? Demak, tanimaysiz-a? Yo'q, deyapman-ku senga. Necha marta aytishim kerak? Jonimga tegdi bu gaplar. Sevinch, meni ko'zlarimga qarab, sizni sevmayman degan. Bo'ldi, men seni boshqa bezovta qilmayman. Siz meni bitta savolimga javob bering. Gapir. Bilasizmi, men sizni nima uchun sevganman? Siz qo'pol, qaysar bo'lishingiz mumkin. Lekin shu bilan birga, bir so'zli erkaksiz. Sizni g'ururingiz uchun sevganman. Hech qachon yolg'on gapirmaydigan, rostgo'y bo'lganingiz uchun sevganman. Siz haqiqiy erkak so'ziga munosib erkaksiz. Men sizni juda ham yaxshi bilaman. Hozir beradigan savolimga aniq, to'g'ri javob berasiz. Temur aka, sizni haqiqatdan ham xotiningiz bilan farzandingiz bormi? Faqat erkaklik so'zi bilan javob bering. Sevinch. Iltimos sizdan, javob bering. Yo'q. Bugun yana bir marta iqror bo'ldim. Sizni haqiqiy erkak deb adashgan ekanman. Siz erkak emas, pastkash ekansiz. Nima deding? Sen kimnidir topgansan, shunaqami? Sen men bilan o'ynashyapsanmi? Qo'yib yuboring, qo'lim og'riyapti. Gapir. Qo'yib yubor dedim. Sevinch, orqangga qayt. Qayt dedim senga. Agar rostdan ham shunday bo'lsa, ikkalangni ham o'ldiraman, bilib qo'y. O'ldiraman! Assalomu alaykum. Alo. Yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Uzr, Ali aka. Men bugun dadam bilan birga chiqdim-da. Sevinch. Kechirasiz aka, bu gullarni qayerga qo'y? Ha, mana shu tomonga vazaga solib qo'ying. Qayerdasiz? Ha, bir joyda. Sevinch, seni tushlikka taklif qilmoqchi edim. Qayerga? Shu bir restoranga joy aytib qo'ydim. Maylimi? Mayli. Unda seni tushlikda kutaman. Esingdan chiqmasin-a. Xo'p. Ko'rishguncha. Tinchlikmi? Ana xolos. Hammasini o'zim o'rgataman deb qayerda yuribsan? Kechir do'stim.
Kızım bilan uchrashgandim. Xo'sh. Yana tortishib qoldik. Men bo'lmasam ham hammasini qo'ylatib qo'yibsan-ku. Men emas. Kafedagi bolalar. Hech qisi yo'q. Yarim soatda hammasini joy-joyiga qo'yamiz. Bo'lmasam kompaniyaga borib, seni ishlaringni hal qilib kelaylik. Yaxshi. Ketdik. Ketdik. Yur. Zor. Gapir sen-chi, nima bo'ldi? Ali aka, menimcha, menga syurpriz tayyorlab qo'yganlar. Yo'g'e. Ja, ishonchim komilmas-ku, lekin shunaqaga o'xshayapti, ko'nglim sezyapti. Unaqa bo'lmasa nima qilasan? Bilmadim. Sevinch, Ali bilan nega tanishgansan o'zi? Nima deganing bu? Uni sevib qolmadingmi? Sevib qolsam nima bo'pti? Bilmadim. Shunchaki endi uni sevgim kelyapti. Meni jinni bo'lib qoldi deb o'ylayapsanmi? Unaqa deb o'ylamadim u. To'g'risi tushunmayapman. Bilasanmi, Ali aka juda ham yaxshi inson. Ularni faqat men emas, har qanday qiz sevib qolgan bo'lardi. Juda mehribon, rostgo'y. Haqiqiy erkak shunaqa bo'lishi kerak. Temurchi. U odam haqida hatto eshitishni ham xohlamayman. U menga loyiq emas. Unda mana bilan ko'rib chiqarsan. Xo'p, mayli. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Keling, nima xizmat? Va alaykum assalom. Bizga telefon raqamidagi ma'lumotlar kerak. Ha. O'zi buni iloji bormi? Agar raqam o'zingizniki bo'lsa, albatta iloji bor. Pasportingiz yoningizdami? Ha. Hozir. Mana. Mana bunga raqamingizni yozib bering. Ha. Mana. Agar rostdan kimdir chiqsa, o'zingni bos. Avval ko'raylik. Men qizing xiyonat qilishiga ishonmayman. Ish qilib shunaqa bo'lsin. Qaysi vaqt oraliqdagi ma'lumot kerak? Oxirgi bir oy. Hozir 3 daqiqada tayyor bo'ladi. Yaxshi. Bo'pti. Ko'tarmasam bo'lmaydi. Olib chiqarsan. Bo'ldi, bo'ldi. Eshitaman. Mana marhamat. Rahmat. Necha pul bo'ldi? Shart emas. Rahmat. Sog' bo'ling. Tushunmadim. Meni raqamimmi? Thank you.
Ali telefon qilyapti. Yo'q. Ha, Ali, nima gap? Doston yetib bordinglarmi? Ha, keldi. Hali ichkariga kirmadinglarmi? Yo'q, uli mashinada o'tirishibdi. Lekin bu Sevinch uyku, Ali. Bilaman, Doston, manzilda adashdim. Ularni to'xtat, kirishmasin. Voy, yaxshi bo'ldi, yiqqani tushiring. Hozir xola shoshmay turinglar. Kirmas ekanmiz. Iye, nimaga endi kirmas ekanmiz? Tinchlikmi ekan? Mana hozir beraman. Ali bilan gaplashing. Derchi. Ha, o'g'lim, tinchlikmi? Oyi, kirma uyga. Nimaga? Oyjon. Hozir mashinaga o'tirib qaytinglar. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Oyi, kirmang deyapman, iltimos. Qaytinglar, xo'p? O'zi nima bo'ldi, tushuntiribroq gapirgin. Uyga borganda tushuntirib beraman. Bo'pti-ye. Shuncha yo'ldan ovora bo'lib keldik, ma, ol. Tinchlik ekanmi, opajon? Hayronman. Kirmaylar uyga, qaytib kelinglar, deyapti. Nima qilamiz, xola, ketaveramizmi? A, nima qilamiz endi, ketamiz. Xo'p. Hayda. Yaxshi. Bo'ldimi? Yo'q. Hozir buni iloji yo'q ekan. Keyingi haftalarga kelsak bo'lar ekan. Keyingi hafta degan? Kim bo'lsa ham omadi bor ekan. Agar o'sha odam rostdan ham bo'lsa, uni topib o'z qo'llarim bilan o'ldiraman. Ha, tinchlikmi, Ali? Nega rangi oqarib ketdi? Shunchaki. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Ye. Ketdik, vaqt bo'lib qopti-yu. Qayerga? Qayoqqa deganing nimasi? Sevgilingni qo'lini so'rashga edi. Ha, umi. Yur, yur, ketdik. Shoshma. Sen ham borasanmi? Bu nima deganing? Boraman albatta. Nima qilasan borib? Seni yoningda turmoqchiman, do'stim. Kel. Kel shu safar o'zim boray. Nimaga? Bittikda o'ylagan rejalarim bordi. Men bir chekkada kuzatib turaman. Yo, Timur, sen borsang bilasan-ku men gapira olmayman. To'g'ri-chu? Xo'p, keyinroq kirarman unda. Xo'p degin. To'g'ri uchun, do'stim. Iltimos, to'g'ri uchun, do'stim. Nimaga noto'g'ri tushunaman? Lekin qara, do'stim. Hayajonlanib, gaplaringni esingdan chiqarib qo'ymagan. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Qani ketdik. Bo'ldi. Azamat aka, shu yerdamidingiz? Ha. Nima bo'lganini aytsam, ishonmaysiz. Xo'p, gapir. Sevinch hozir Ali bilan uchrashgani ketdi. Xo'sh. Ali unga restoranda syurpriz tayyorlabdi. Xo'sh, gapir. Voy, nima xo'sh? U Sevinchni qo'lini so'ramoqchi ekan. Nima? Alimi? Sizga nima deyapman? Bularni yaqin bo'lishiga vaqt kerak desam, bular harakatni boshlab yuborishdi-ku, ha? Voy, Sevinchni hayajonlanganini ko'rmadingiz-da. Sevinch rozi bo'larmikan? Ko'rinishidan o'ylab ham o'tiradiganga o'xshamayapti. U menimcha Timurdan qutulish uchun o'ylab topilgan reja bo'lsa kerak. Menimcha unday emas, chunki Timurni gapirishim bilan Alini maqtab ketdi.
Agar u unday bo'lganda menga aytardi-ku. Timur qayerda ekan hozir? Alo. Timur, yaxshimisan do'stim? Ha, rahmat. O'zingcha? Qayerdasan hozir? Ishga ketyapman. Ha. Ali ham ishdadir, ha? Yo'q. Qayerda unda? Alining muhim uchrashuvi bor. Qanaqa uchrashuv ekan? Hozir sevgilisining qo'lini so'rashga ketyapti. Ana ko'rdingiz? Yo'q. Zo'r-ku. Lekin uni bir holatini tomosha qilishim kerak edi. Unda nega bormading? Ali o'zi borishni istadi. Ali, ha? Ha. Lekin men boraman. Shundoq kunda qo'rqqanidan yonimda bo'l desa kerak edi bo'lgandim. Ha, u tentak mendan uyalyapti. Shunaqa degin. Mayli, sizlarga omad unda. Rahmat. Nimaga aytmadingiz? Hozir mavrid emas. Bu nima deganingiz? Bundan ham zo'r imkoniyat bo'lishi mumkinmi? Bo'ladi. Shoshmay tur. Nimani o'ylayapsiz o'zi? Agar Sevinch Aliga turmushga chiqishga rozi bo'lsa, ana undan keyin hammasi qiziqroq bo'ladi. Nima siz ularni baxtli bo'lishini istayapsizmi? Hali oldinda zo'r kunlar kelyapti, Feruza. Men uchun nimaga tayyor ekanligingizni bilgim kelyapti. Agar yaqinlaringizdan ketishingizga to'g'ri kelsa-chi? Bu nima degani? Nimaga seni deb yaqinlarimdan voz kechishimga to'g'ri keladi? Yo'q, shunchaki do'stlaringizdan. Nima deyapsan? Javob bering. Kecholarmidingiz? Sen juda ham qo'rqinchli va javobi yo'q savollar beryapsan. Nega? Mendan kechishingiz mumkinmi? Sevinch, senga nima bo'lyapti o'zi? Bilmadim, shunchaki so'rayapman-da. Kinolarda bo'ladi-ku. Boshqasini topibdi deyman. Bo'lishi mumkin emas. Nima? Darrov birovni sevib qolish shunchalik oson deb o'ylaysanmi? Aytyapman-ku. U mendan nafratlanyapti. Uni kimdir boshini aylantirib yurganga o'xshaydi. Lekin kim bo'lsa ham unga juda yomon bo'ladi. Qo'limni so'raydilar. Ey Xudo, nahotki hammasi rost bo'lsa. Hammasi tushga o'xshaydi. Shoshma, o'zi nima deb javob berasan? Xo'p deyman. Men uni sevaman.
sevishga harakat qilaman. Ha, albatta sevib qolaman. Timur akani butunlay unutaman. Sevinch. Sen bu yerde nima qilyapsan? Tushunmadim. Ali? Rahmat dostum. Rahmat senga. Xayolimga ham kelmagan. Qoyilman. To'xting. Hammasi jonimga tegdi. Bu yerga siz bilan yarashish uchun kelganim yo'q. Hammasiga nuqta qo'yish uchun keldim. Ertalab uyim oldida turib olasiz. Ishdan chiqsam yana siz. Tinmasdan qo'ng'iroq qilasiz. Agar ozgina bo'lsa ham meni qiziqtirganingizda, loqal bir marta bo'lsa ham telefoningizga javob bergan bo'lardim. Sevinch, eshitsang. Siz meni eshiting. Men sizni shuncha eshitdim. Men sizni hech qachon kechirmayman. G'ururi yo'q, yolg'onchi erkakni kechirmayman. Yana qanaqadir bir qiz uchun o'z bolasidan kechadigan erkakni kechirmayman. Nega meni tinch qo'ymaysiz? Har doim hayotimda siz. Nima? Men sizga turmushga chiqishga majburmanmi? Mendan yana boshqa kimnidir topdingmi deb so'radingiz-a? Ha, topdim. Men uni juda ham sevaman. Yolg'on gapiryapsan. Yo'q. Bu shunchaki sizdan qutulish uchun aytilgan gap emas. Men rostdan ham uni sevaman. U bilan hayotimni bog'lash uchun hamma narsaga tayyorman. Qiz bola bo'lsam ham hech narsadan qo'rqmayman. Kim u? Kimligini ayt. Ayt deyapman. Mayli. Kimligini bilmoqchimisiz? Gapir. Mana bu do'stingiz. Bu do'stingiz ham o'zingizga o'xshagan yolg'onchi ekan. Aytib qo'ying unga, boshqa meni bunaqa bema'ni narsalarga chaqirib o'tirmasin. Undan ko'ra o'zini hayotini to'g'rilab olsin. Sevganimni kimligini esa tez orada bilib olasiz. Seving! Sevinç! Oy. Oye. Ha, bolam? Zeriktim. O'yinchoq topering. O'yinchoq qayerdan olaman, bolam? Ana, qara otlar keldi, voy. Ana. Yo'q, menga o'yinchoq kerak. Hozir bobo kelsin. Xo'p. Aytaman ertaga olib kelib beradi. Xo'pmi bolam? Yo'q, hozir kerak. Top bering. Bo'lmasa uyga ketaylik. Hozir bolam. Mana. Cho'milamiz moyi? Yo'q. Cho'milmaymiz. Hozir senga kema chesa beraman. Xo'pmi? Hozir. Hozir mana kema yasaymiz.
nima oyi? Kema? Bu dengiz. I kema oyi? Ha, kema. Dengizda suzadi, mana qara. Qochinglar, sardor kapitan kelyapti. Qochinglar, sardor kapitan kelyapti. Yoqdimi? O'yin. Ha. Qochinglar, sardor kapitan kelyapti. Bu safolilarga voy bo'ladi. Yoqdimi? Qochinglar. İçim qizib ketyapti. Nima bo'ldi ekan? Nima ham bo'lardi? Semishni yana erga beramiz-da. Bu gap qayerdan olding? Ha? Mana ko'rasiz. Sevinch uni taklifini qabul qilgani aniq. Taklifini qabul qildi degani to'y degani emas-ku. Ha, ikki taraf rozi bo'lsa to'yda. Yo'q. Timur Sevinch shunda beroradigan odam emas. Ha, bervorsa-chi? Axir siz qalin do'st edingiz-ku. Bas qil shuna hazillaringni. Hozir shuni mavrudimi? Undan ko'ra menga qara. Avzoy buzuq-ku. Ko'rinishdan nimadir bo'lgani aniq. Bor bilchi. Balki bor gapni ko'paytirmagin. Tinchlikmi? İltimos chiqib ket. Sevinch, nima bo'ldi? Ket dedim, bor chiqib ket. Tinch qo'y odamni, bor chiqib ket. Toba. Mart yigitni ko'ksida sarson birgina tila. Do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak suyib sulu dilbarin oshkor etib hislari ko'ngil qabriga barin solgan olovli yurak olovli yurak olovli yurak yurak olovli yurak olovli Mart yigitning ko'ksida sarson birgina tilak do'st va sevgi ichida qolgan olovli yurak ko'ksingda yonar olov yo sevgi yo do'st kerak oldingda katta sinov Olovli yurak Sabr qilgin har nafas iloj yo'q bundan bo'lar Har kimga ham berilmas olovli yurak Olovli yurak yurak olovli yurak Voy qizim Akinga qo'ng'iroq qilmadingmi? Qildim oyi, ochiq ekan. Ayvoy, nega telefoni bunaqa ochiq bo'ladi? A bunaqa odati yo'q edi-ku uni, a? Bilmasam, oyi. Oyi? Ha. Akam siz bir kun ham o'tira olmaydigan bo'lib qopsiz, a? Sog'inib qolasizmi doim? Ha, sog'inaman. Men o'qishda bitirib ishga kirsam, meni ham shunaqa sog'inib o'tirasizmi? Senichi, o'qishingni bitirishing, men ham erga beraman. Oye? Ha, o'tiraman mi shunaqa qizim qachon o'qishdan kelarkin, qachon ishdan kelarkin deb akingdan xavotir olganday, a? Men nima, butunlay ketsam hech ham xavotir olmaysizmi? Yo'q, nega endi xavotir olarkanman? O'zingni uyingda, eringni yonida bo'lasan-ku. Ha? Nima, sog'inmaysizmi meni hech qachon? Sog'inaman, lekin nima qilay? Qiz bola birovni xasmi bo'ladi, asalim. Oyi, men hech qachon yerga tegmayman. Doim siz yoningizda bo'laman. Voy, mana jinnivoy qizim-ey, o'zim o'rgilaysan-da. Hey,
Kanı bol kızım, o kadını ye, soğup kaldı. Alıyor ya, o zizem ye. Ol telefonu. Nima deysiz? Hammangni yomon ko'raman. Hammang bir ko'rsanlar. Hali men ustimga kim bilandir gaplashdingmi? Mendan kimmidir ustun ko'rdingmi? Hali men senlarga ko'rsatib qo'yaman. Ko'rsatib qo'yaman. O'zgarib ishga chiqdi. Hammasi tugaganda sen boshlaysan menda. U meni do'stim-ku. Tushunyapsanmi? U meni do'stim, do'stim. Asabiylashma. Sevinch, yigitim bor deyapti, deyapman senga. Tushunmayapsanmi? Meni Alidan yashiradigan sirim yo'q. Men unga ishonaman. Bemalol gapiraman. Doğru ki ya, lekin ne onge şanlıyım? Olovli yürek, olovli yürek, yürek. Olovli yürek, olovli yürek. Mert yigitnin köksüde sarsan bir gine tilek. Dost ve sevgi içide kalgen. Olovli yürek. Can qiynalar har zaman keçolmaysan hiç kaçan. İkisi iki güman, sevgi bir yan, dost bir yan. Soxta dosta akıbat, soxta yar vadalara. Mardlar uçun mu fakat takdirni zarbalara.